Olmoqchi bo'lib izlab yuribsiz, lekin o'zingizga yoqadigan variantdagi arzonroq narxdagi paltoni hech qayerdan topolmayapsiz, to'g'rimi? Подписка ni bosib, laykni bosib qo'ying, man sizga juda ham zo'r narxda paltolarni qilib beraman. Ko'rsangiz bo'ladi, juda ham chiroyli, mazza qilib kiyishga arzigulik paltolarimiz скидка narxida bo'lib ketdi. Dunyo Shop Kidsda, o'rtoqlar, Dunyo Shopda. Mana bu ustimdagi palto drap materialini yaqindan ko'rsataman, juda ham zo'r. Man бордовый bilan лук qilib oldim, e'tibor berayotgan bo'lsanglar. Narxlari 700 mingdan, 800 mingdan emas, bularimizni atigagina sizlar 499 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Telefon qilib, yana ham chiroyliroq narxda qilib bering desanglar, qilib berishadi, xudo xohlasa. Bu yoqda variantlarimiz bor, mana birin ketin ko'rsatishga harakat qilaman. Chiroyli, qaranglar, kiyganinglarda shunaqa asal bo'lib turadi bularimizni. Yoqqan bo'lsa, tezroq заказ beringlar. Eng zo'r variantdagilari, sizlarga yoqadigan variantdagini razmerlari tugab qolishi mumkin, o'shaning uchun shoshilib shoshilib xohlasanglar, заказ beringlar, xohlasanglar, mana do'konimizga bemalol kelib, лук lar qilib ketinglar.